Salam dostlar, aziz obunacılar, sizler bilen Cemik Yüz kanalı. Bugün Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida mudhish hodisa sodir bo'lgan. Hodisa Nexia avtomobili portlash natijasida kelib chiqqan, ya'ni Nexia avtomobilining metan gaz baloni portlab ketgan va portlash natijasida Nexia salonida bo'lgan 2 kishi voqea joyida halok bo'lgan, 1 kishi esa shifoxonaga yotqizilgan. Chiroqchida metan portlab ketgan. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida mashina metan portlab ketgan. Mashina kelganmi? Bunaqa mudhish voqealar ayniqsa oxirgi paytlarda juda ham ko'paygan va bu voqealar natijasida O'zbekistonda yilida minglab odamlar halok bo'lmoqda. Bu halok bo'lgan odamlar kimlarningdir yaqini, kimlarningdir qarindoshlari. O'zbekiston davlat mutasaddilari, hukumat vakillari shuni bir o'ylab ko'rishlari kerak. Qanaqa qilib o'z fuqarolarini ajalni ustiga o'tkazib qo'yishlari mumkin? O'zbekiston shunaqa gazga boy davlat bo'la turib, o'z fuqarolarini ajal, ya'ni mana shu metan gaz balonlaridan foydalanishga majbur qilishmoqda. Metandan foydalanish eng ko'p O'zbekistonda bo'lsa kerak, dunyo bo'yicha. O'zbekiston gazga boy davlat bo'la turib, o'z xalqini propan gazlari bilan ta'minlay olmaydi. Metanga nisbatan ancha xavfsiz propan gazlari, benzin esa O'zbekistonda O'rta Osiyoda eng qimmati. Bizda benzin juda ham qimmat. Butun dunyoda neft mahsulotlari narxi tushsa ham, ko'tarilsa ham, bizda benzin faqat ko'tariladi. Mana qo'shnimiz Turkmaniston, Qozog'istonda ham benzin, ya'ni neft mahsulotlari juda ham arzon. Bizni xalqimizni qonini ichadigan monopolist kompaniyamiz mana shu davlatlardan benzin sotib olib bo'lsa ham, xalqimizni benzin bilan ta'minlasa bo'ladi. Lekin bu monopolist kompaniyalarga umuman qizig'i yo'q, chunki ular xalqni o'ylashmaydi. Bu monopolistlar yo'qolmas ekan, o'zbek xalqi hech qachon farovon yashay olmaydi.